Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizga tashrif bilan kelgan Italiya Respublikasi Mudofaa vaziri Gvido Crozettoni qabul qildi. Muloqotda O'zbekiston va Italiya o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni yanada kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Uchrashuv avvalida mudofa idorasi rahbari O'zbekiston yetakchisiga Italiya prezidenti Sergio Mattarella va vazirlar kengashi raisi Giorgio Meloni'ning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. İki tomonlama hamkorlikning bugungi yuksak darajasi mamnuniyat bilan qayd etildi. Konstruktiv siyosiy muloqot rivojlanib bormoqda. Keyingi bir yilda o'zaro savdo va investitsiyalar hajmi 2 barobarga oshdi. Mamlakatimizda Italiyaning yetakchi oliy ta'lim muassasalari, Turin Politexnika va Pisa universitetlarining filiallari faoliyat yuritmoqda. Bo'lajak oliy darajadagi tadbirlarga birgalikda tayyorgarlik ko'rilmoqda. Suhbatda energetika, shu jumladan qayta tiklanuvchi energetika, logistika, qishloq xo'jaligi va boshqa tarmoqlarda amaliy hamkorlik qilish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston va Italiya mudofaa idoralari o'rtasida sheriklik munosabatlarini yo'lga qo'yish muhimligini ta'kidladi. Mintaqaviy barqarorlik va xavfsizlikni ta'minlash, jumladan Afg'onistondagi vaziyatni tinch yo'l bilan tartibga solish masalalari yuzasidan ham fikr almashildi. Abbiamo parlato col presidente della situazione geopolitica, in particolare dei problemi dell'Afghanistan. Uchrashuvda hozirgi geosiyosiy vaziyat haqida atroflicha fikr almashdik. Shuningdek, Afg'onistondagi vaziyat yuzasidan yuqori darajadagi xalqaro muzokara guruhini shakllantirish bo'yicha O'zbekiston tomonidan ilgari surilayotgan tashabbuslarni alohida e'tirof etmoqchiman va janob prezident bilan ushbu takliflarni xalqaro tuzilmalar, jumladan Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida birgalikda qo'llab-quvvatlash xususida fikrlashdik. Shuni alohida qayd etishim kerakki, mamlakatlarimiz o'rtasida ikki tomonlama hamkorlik qamrovi kengayib bormoqda. Muloqotda iqtisodiyot, savdo, sanoat, energetika, qayta tiklanuvchi energiya, qishloq xo'jaligi kabi qator yo'nalishlarda o'zaro manfaatli sheriklikni rivojlantirish masalalarini ko'rib chiqdik. Shu bilan birga mamlakatlarimiz madaniyat sohasidagi hamkorlik bo'yicha ham juda katta salohiyat va imkoniyatga ega. Har ikki tomonda ham turli sohalarda birgalikda ishlashga bo'lgan qiziqish juda katta. Xususan bu borada mudofaa idoralari o'rtasidagi hamkorlikka tayyormiz. A questo rapporto.